Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz futbol muxlislari. O'zbekiston milliy terma jamoasining rasmiy uchrashuvlardagi, aniqroq qilib aytsak, FIFA bayrog'i ostidagi bahslarini barcha sog'ingan va bugun start amalga oshiriladi. Uzoq kutilgan uchrashuv, Jahon chempionati 2026 saralash doirasi boshlanmoqda va aynan Jahon chempionati uchun yo'l Turkmanistondan boshlanadi. Mana bu o'yingohda bugun O'zbekiston terma jamoasi qo'shnilarimiz Turkmaniston mehmoni bo'ladi. I guruhidan o'rin olgan bahs bir muncha munozaralarga, o'yin va o'yindan tashqaridagi mulohazalarga boy bo'lgan uchrashuv. Barchangiz yaxshi bilib turibsiz, mana shu maydon borasidagi fikrlar umuman olib aytadigan bo'lsak, bugun gaplashadigan mavzular ko'p. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati uchun navbatdagi yo'lni boshlaydi. Hozir esa ikki davlat madhiyalari yangraydi. Har doim boshlab olish qiyin bo'lgan. Har doim boshlab olish juda muhim bo'lgan. Ammo aytib o'tishimiz kerakki, bu safar O'zbekiston terma jamoasidan faqat va faqat muvaffaqiyatli natijalar kutiladi. Buning sababi bor. Srechko Katanets ancha muddat davomida O'zbekiston milliy terma jamoasini mana shu musobaqalarga tayyorladi. Oldinda bizni kutayotgan Osiyo Kubogi bahslari va albatta Jahon chempionatiga olib chiqish uning oldida turgan eng yirik, eng katta vazifa hisoblanadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi to'g'ri Srechko Katanets bilan birgalikda rasmiy uchrashuvlarda maydonga tushdi. O'sha mamlakatimizda o'tgan Osiyo Kubogi saralash bahslari, bundan tashqari qaysidir ma'noda yarim rasmiy musobaqa desak bo'ladi, CAF Nations Cup turnirida O'zbekiston milliy terma jamoasi aynan Katanets boshqaruvida ishtirok etdi. Garchi Srechko Katanetsning o'zi aynan ushbu musobaqada jamoa bilan birgalikda bo'lmagan bo'lsa-da, lekin aytaylik rasmiy uchrashuvlar bo'ldi. Ammo FIFA bayrog'i ostida, FIFA doirasidagi musobaqalar endi boshlanmoqda. Xabaringiz bor, I guruhida bizdan tashqari Eron hamda Gonkong terma jamoalari ham bor. Yarim soatdan keyin ushbu jamoalar o'rtasidagi bahs ham boshlanadi. Aynan mana shu terma jamoalar Jahon chempionati saralash keyingi raundga chiqish uchun harakat qilishadi. Bundan tashqari bu raundda birgalikda, shu bilan birgalikda Osiyo Kubogi saralash ham bo'lib o'tadi. O'zbekiston milliy terma jamoasining tarkibi namoyish etib berilmoqda. Bir nechta
yo'qotishlar bor, ammo jiddiy emas. Sababi o'sha qaytadigan futbolchilar katta ehtimol bilan men Jaloliddin Masharipov hamda Umar Eshmurodovlarni aytib o'tmoqdaman. Umar Eshmurodov biroz yomonlaganligi sababli O'zbekiston Kubogi final uchrashuvida ham maydonga tushmadi. Jaloliddin Masharipov esa o'sha Gretsiya chempionatida Panteriakos jamoasi bilan so'nggi o'yinda jarohat sababli maydonni erta tark etgandi. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu bahsga tiklanishga ulgurmadi. Muhimi esa oldinda, mana shu uchrashuvdan keyin Eron terma jamoasiga qarshi 21 noyabr O'zbekistonda juda muhim bahs bor. Umid qilamizki, o'sha uchrashuvda Srechko Katanets optimal tarkibdan foydalana oladi. Endi esa bugungi uchrashuvda asosiy mavzuga aylangan jihatga ham e'tibor qaratsak bo'ladi. Maydon bilan bog'liq muammo, sun'iy qoplamali o'yingoh. Bir necha kun oldin o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi e'tiroz bildirganda o'yinni boshqa stadionga ko'chirish borasida, lekin Ashxobod o'yingohida o'tadigan bo'ldi. Baribir bahs ham kim uchundir, mutaxassislar, muxlislar uchun bu bahona sifatida qaralayotgan bo'lishi mumkin, lekin professional futbolchilar, professional jamoa albatta professional sharoitni ham kutadi, talab qiladi. Mana shunday holat. Sun'iy maydonning eng yomon taraflaridan biri bu jarohatga bog'liq, ya'ni sun'iy qoplamali maydonda jarohat olish foizi oshib ketadi, o'ylaymiz, umid qilamiz. Bugun mana shu jihat jarohatlar O'zbekiston milliy terma jamoasiga xalal bermaydi. Uchrashuv start oldi. Keling, jamoalar tarkibini tanishtirib o'taman. Mezbonlar Turkmaniston. Rahat Japarov darvozani qo'riqlaydi, 23 raqam ostida Ahal futbolchisi. Hozir O'zbekiston vakillarining hujumini yakunlab olaylik, keyin tarkibda davom etamiz. Chap qanotdan oldinga borgan edi vakillarimiz. Himoyachilar demak, Turkmanistonda Guchmurod Annaguliyev, Oltinasr Shohrat Soyunov, Ahal 3-chi raqamda, Guchmurod esa 2-chi raqamda harakat qilyapti. 4 Melis Durdiyev, Ko'pedag futbolchisi, 15-chi raqamda Abdi Bashimov, Ahal 18 Yazgilich Gurbanov, u ham Ahal o'yinchisi hisoblanadi. O'zi Turkmaniston terma jamoasining asosini aynan Ahal tashkil qiladi. Yarim himoyachilar 21 raqamda Temur Choriyev, Abdishota Qirg'iziston, 13 raqamda Velmurat Ballakov, Arkadag, 10 raqamda Elman Tagayev, Ahal o'z vaqtida O'zbekiston chempionatida harakat qilgan futbolchilardan biri, 8 raqamda jamoa sardori Ruslan Mingazov, Kichi Gonkong va 17 raqamda Altimurat. Hozir raqibning hujumi, O'tkir Yusupov xotirjamlik bilan to'pni egallab oldi. Altimurat Anna Durdiyev markaziy hujumchi hisoblanadi, Altinasr futbolchisi, bosh murabbiy Mergan Orazov. O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibi: darvozada O'tkirbek Yusupov, 1 raqam Navbahor, qanotlarda 4 raqamda Farrux Sayfiyev hamda 3 raqamda Hoji Akbar Alijonov harakat qilyapti. Har ikkisi Paxtakordan. Markaziy himoyachilar uchligi: 5 Rustam Ashurmatov, Rubin Rossiya, 15 Abduqodir Husanov, Lans Fransiya, 23 raqam Husniddin Aliqulov, Rizespor Turkiya. Hozir raqibning hujumi 3 kishi bo'lib oldinga boryapti. Turkmaniston futbolchilari yomon boshlashmadi. 2 pozitsion hujum allaqachon. Demakki, raqib bosh murabbiyi startga muhim ahamiyat bergan Mergan Orazov. Hozir hujum davom etadi, to'p maydon tashqarisiga chiqib ketganligi mana endi e'lon qilinmoqda. Tarkibni yakunlab qo'yamiz. Tayan chizig'ida 7 raqamda Otabek Shukurov, Karagumruk Turkiya, 9 raqamda Odilbek Hamrobekov, Paxtakor. Hujum chizig'i 11 Oston O'runov, Nabahor, 14 raqamda Eldor Shomurodov, Kaleri Italiya hamda 19 raqamda Azbek Turg'unboyev, Paxtakor. Bosh murabbiy Srechko Katanets. Uchrashuvni Hiroyuki Kimura boshqarib boryapti, Kota Watanabe hamda Takumi Takagi unga qanotlarda yordam beryapti, Hiroki Kasahara 4-chi zaxira hakami. Yomon emas, kutilgan taxminlar baribir Turkmaniston himoyaviy o'ynashi, bunga sabablar ham bor. Terma jamoa bosh murabbiyi Mergan O'rozov uchrashuvdan avvalgi matbuot anjumanida hujum chizig'idagi savolga ham qanday himoyalanishni o'rgandik deb javob berdi. Hozir darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Birozgina kutmay qoldi Eldor Shomurodov.
Rahat Japarov. Ahal jamoasi vakili. Bu posbon ham mamlakatimiz futbol muxlislariga begona emas. O'z vaqtida Buxoro safida harakat qilgan 2021-yilgi mavsumda. Hozir esa hujumni takroran ko'rishimiz mumkin. O'ng qanotdan boshlangan edi. Tarkib borasida O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyiga endi taxminiy tarkiblarda ikkita nuqtada savol paydo bo'layotgandi. O'sha o'ng qanot vingeri sifatida kimni maydonga tushirishi ko'ryapmizki, Azizbek Turg'unboyev imkoniyat bergan va markaziy himoyada Umar Ishmurodov o'rnida bugun kim tushadi? O'z umuman markaziy himoya uchligi qanday bo'lishi juda ko'p taxmin qilindi, har xil variantlar yangradi. Ko'rishimiz mumkinki, Abduqodir Husanov, Husniddin Aliqulov hamda Rustam Ashurmatov. Shukurov, Otabek, so'nggi tur Turkiya Super Ligasida bitta assistni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Odatda bir taym to'liq o'ynayapti Otabek Shukurov Karagumryuk safida. Ashurmatov oldingi chiziqqa to'pni yetkazib berdi. Oson O'runov chiroyli usul bilan chiqib ketishga harakat qilganda, mana bu vaziyatda esa qoida buzildi deb topmoqda bosh hakam Abduqodir Husanov raqib futbolchisi Ruslan Mingazovga qarshi qo'pollik ishlatgan, demak yaponiyalik hakamning qarori mana shunday bo'lyapti. Ruslan Mingazov kamzonli legionerlardan biri, Kichi klubi sharafini himoya qiladi Gonkong chempionatida. Yana Turkmanistonning hujumi bu safar ham chap qanotdan oldinga borilyapti va noaniq uzatma bilan tugadi. Otabek Shukurov tezkorlik bilan chap qanot Farrux Sayfiyev uning o'sha Masharipov bilan qanday bog'lamda o'ynay olishini, terma jamoada qanday tandem yuzaga keltirganini yaxshi bilamiz. Bugun esa Oston O'runov uning sheriga qanotda jarima maydoni ichiga uzatma amalga oshirib berilmoqda. Himoyachilar qaytarishdi. Darvoqa bir necha kun avval Paxtakor mana shu stadionda hal mehmoni bo'lgandi. O'shanda ham maydon holatidan anchagina shikoyatlar yangragandi va durang natija qayd etilgan o'sha o'yinda. Shukurov hozircha markazni nazorat qilyapti. Bosh murabbiyimiz namoyish etib berilmoqda. Srechko Katanets matbuot anjumanida bir qator fikrlarini bildirib o'tdi. Faqatgina bitta mashg'ulot Turkmanistonda bu o'zi xohlaganidek ko'p emasligini aytib o'tdi. Baribir Srechko Katanets maydon holatini ham bu o'yingoh rasmiy uchrashuvlar uchun mana bunday bahs uchun to'g'ri kelmasligini aytib o'tdi. Hojakbar Alijonov ortga to'pni qoldiryapti. Ashurmatov hozircha o'sha himoyaning eng markaziy nuqtasida Rustam Ashurmatov harakat qilyapti. O'ngiroqqa yaqin Husniddin Aliqulov, chap tomonda esa Abduqodir Husanovni ko'ryapmiz. Hojakbar Alijonov yana yuqoridan uzatma bir necha bor ko'ryapmiz. Havodan paslarni Alijonov jarima maydoni ichiga yorib kirdi, lekin o'tib keta olmadi yakunda. Raqib bir nechta uzatmalar bilan qarshi hujumga chiqishni reja qilyapti. Aliqulov imkoniyat qoldirmadi. Raqib futbolchisi Altimurat Annadurdiyevga oltin asr vakili. 8-chi daqiqa startda gol urib olish muhim ekanligi mutaxassislar tomonidan ta'kidlandi. Mana bunday maydonda imkon qadar tezroq gol urib olish kerak, chunki Turkmaniston rejasi aniq, asosiy urg'u himoyaga qaratiladi va hadeganda gol urilavermagach qiyin bo'ladi keyinchalik hisobni ochib olish. Buni Srechko Katanets futbolchilar bizdan anchagina yaxshi bilishadi. Hamrobekov oldingi chiziqqa to'pni yetkazib beryapti. Kimdan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi? Demak, O'zbekiston vakillaridan. Rahat Japarov hozir to'pni o'yinga kiritib beradi. Turkmaniston haqida gapirsak, eng taniqli futbolchi Arslan Murat Omonov o'z vaqtida O'zbekiston chempionatida Lokomotiv, AGNK jamoalari safida harakat qilgan yurtimiz futbol ishqibozlari uchun eng mashhur nom baribir Turkmaniston terma jamoasida. O'zi umuman Turkmaniston terma jamoasining eng yetakchi futbolchisi
bugün zaxirada qoldirildi. Markaziy Osiyo jamoalari to'qnashuvi. Bu bahsga qadar 11 marotaba ro'baro kelgan O'zbekiston hamda Turkmaniston ustunlik, katta ustunlik biz tomonda 9 g'alaba, 1 mag'lubiyat, 1 durang 1992-yilda uchralgan mag'lubiyat. So'nggi bahslarni esa yaxshi bilasiz. 2019-yil Osiyo Kubogiga 4-0 hisobdagi g'alaba Eldor Shomurodov, dubl qayd etgan Javohir Siddiqov hamda Masharipovlar bittadan gol urishganda bu yil bo'lib o'tgan CAFA Nations Cup musobaqasida ham 2-0 hisobda g'alaba qozondi terma jamoamiz. Eldor Shomurodov o'sha uchrashuvda ham dubl qayd etgandi. Ya'ni Eldorning Turkmaniston bilan statistikasi 2 o'yin 4 gol. Anchagina qulay raqib. Uchinchi savatdan joy olganda qura tashlash marosimida Turkmaniston Melis Durdiyev ortga uzatmani amalga oshirib beryapti. O'zbekiston milliy terma jamoasi 8-chi bor jahon chempionati uchun yurishni boshladi. Avvalgi 7-tasi muvaffaqiyatsiz chiqqanda 8-sidan umid katta, tarkib, potensial, yo'llanmalar soni barchasi mukammal ko'rinishda. Chiqish kerak bo'lgan jahon chempionati deb baholanyapti. Hozir o'ng qanotdan Azbek Turg'unboyev o'tib ketishga harakat qilgandi, 2 nafar raqib kutib oldi. Startda ko'proq qanotlar bilan o'ynayapti O'zbekiston terma jamoasi, bir necha bor ko'rdik. Hoji Akbar Alijonovning yuqoridan uzatmalarini, chap qanotda esa ko'proq Oston O'runov. Yana bir bor Eldor Shomurodov manziliga bo'lgan pas yetib bormadi. Rustam Ashurmatov darvozabon O'tkir Yusupovga to'pni qoldirdi. Baribir Srechko Katanets mana bu rasmiy uchrashuvda tajribali futbolchilarga imkoniyat berdi asosiy tarkibda. Ishonilgan o'sha ko'proq daqiqalarda O'zbekiston terma jamoasida harakat qilayotgan futbolchilar bugun ham boshlashdi. Va quvonarlisi zaxira ham yomon emas. Eldor Shomurodov oldingi chiziqda ochildi, to'pni qabul qilib oldi, lekin keyinchalik raqib futbolchisi Eldordan ildamroq harakat qildi. 12-chi daqiqa. 0-0 hisobi. Xotirjamlikka chaqiryapti Mergan Murazov. Mana shu mutaxassisning tarixi ham anchagina qiziq. O'zi professional darajada futzalchi bo'lgan futbolchi emas. Va bir necha yil oldin, aniqroq 2020-yilda Turkmanistonning futzal bo'yicha eng yaxshi murabbiyi deb topilgan. Oradan 3 yil o'tib, futbol terma jamoasi, milliy terma jamoasi ishonib topshirilmoqda Mergan Murazovga. Qiziq, futzal mutaxassisi futbolda milliy terma jamoa bosh murabbiyligiga yetib kelishi ko'p kuzatiladigan holat emas. Hamrobekov, Husniddin Aliqulov, Rustam Ashurmatov oldingi chiziqqa uzatmani amalga oshirib berdi. To'p maydonda qolgan Farruh Sayfiyev uddaladi. Ana endi yon chiziqdan, bu safar raqibdan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Shomurodov, Otabek Shukurov, Hamrobekov uzoq masofadan yo'llangan zarba, birinchi urinish biroz noaniq ketdi, mayli. Keyingilarida to'g'rilab olish muhimi. Barabar har qancha shu mavzudan aylanib o'tmaylik. Maydon ham o'yin qurish sxema borasida o'z ta'sirini o'tkazadi. Yuqoridan ko'plab uzatmalar bo'layotgani ham bejizga emas. Ashurmatov, Rustam markaz bo'ylab uzatmani amalga oshirib berdi. Hamrobekov ko'proq himoyaga qaytyapti. Bu esa Otabek Shukurovning oldinga
yurish imkoniyatini oshirib beradi. Hojakbar Alijonov bir nafar raqibini dog'da qoldirdi. Qo'pollik ishlatishga majbur bo'ldi unga nisbatan Annadurdiyev. Ashurmatov. Abduqodir Husanov juda yaqin o'ynayapti chap qanotga buning evaziga. Farruh Sayfiyev deyarli qanot vingeriga aylanadi. Aslan O'runovni esa ko'proq markazga hujumga yordam berishini yaxshi bilamiz. Bu o'ynangan reja Nabahorda ham mana shunday Aslan O'runovning o'yini Abduqodir Husanov raqibdan o'tib ketdi. Davom etyapti va oxir-oqibat aynan Abduqodir Husanovdan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Biroz avval qoida buzilgandi-ku deb e'tiroz bildirdi hozir. Husanov endi Shukurov bu fikrlarini davom ettiryapti. Mana shu uchrashuvga oz qolganida terma jamoa tarkibiga 3 nafar futbolchi jalb qilindi. Alibek Davronov, Valijon Rahimov hamda Jasur Yaxshiboyev. O'ziga xos sabablari bor, biroz avval aytib o'tdim, Umar Ishmurodov shamollaganligi sababli Masharipovdagi jarohat. Mana shu sabablar yuzasidan yangi futbolchilar chaqiruv olishdi. Shukurov zo'r o'ynadi. Eldor Shomurodov o'zi o'tib ketishga harakat qilgandi, lekin rejasi o'xshamayapti. Temur Chariyev markaziy to'pni olib qo'ydi, darhol yo'qotdi Turkmaniston vakillari. Shukurov, Shomurodov yana Otabekning o'ziga uzatib berdi to'pni. Sezilayotgandagi imkon qadar to'pdan tez qutilyapti vakillarimiz. Uzoq ikkita uzatmadan keyin, ikkita harakatdan keyin uzatmani amalga oshirishyapti. Baribir xayolda jarohatdan ehtiyot bo'lish ham bor. Bu klub uchun aytmayapman, bu oldinda Eron bilan o'yin borligi uchun ham aytyapman. Yo'qotish juda ortiqcha bo'ladi. Oson O'runov burchak zarbasi ishladi. Standart vaziyat. İkinci rakamda oynaydigan terma jamoalar mana shunday standartlarga juda jiddiy e'tibor qaratadi mashg'ulotlarda. Turkmaniston ham ushbu jamoalar qatorida bor. Muhimi bizda ham ikkinchi qavatda yaxshi o'ynay oladigan futbolchilar yetarlicha, xususan Husniddin Aliqulov bosh bilan juda ko'plab gollar uradi hozir. Yaxshi imkoniyat paydo bo'ldi, zarba yo'llandi. Aytdim, Husniddin Aliqulovning havodagi imkoniyatlarini aynan u hozir bosh bilan zarba yo'llaganda. Ikkita urinish ko'rdik. Ikkisi noaniq, hozir himoyachilar xatoga yo'l qo'yishdi. Markazda to'p egallanmoqda. Turg'unboyev birozgina o'zgacha qaror qabul qildi. Hamrobekov, Eldor Shomurodov yana markazda to'p egallandi. Otabek Shukurov, Oston O'runov aldab o'tdi, uzatma amalga oshirib bermoqda, himoyachilardan o'tib ketdi, zarba ham yo'llanmoqda Hoji Akbar Alijonov tomonidan. Mana bu vaziyatda esa faul. Keskinlashdi hujumlar, son ortib boryapti. O'ylaymizki shu bilan birgalikda hujumlar sifati ham ortadi. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, Oston aqlli harakatni amalga oshirgandi, uzatma ham aslida yetib bordi Alijonovga. Va mana bu yerda himoyachi Shohrat Soyunov qutqargan ekan jamoasini. 18-chi daqiqa, standart vaziyat. Azizbek Turg'unboyev to'p oldida. Bitta standart ko'rdik, yutib chiqdi vakillarimiz. Garchi gol bilan tugamagan bo'lsa-da. Yuqoridan uzatma, zarba yo'llanyapti, keyinchalik rikoshet ham bor. Endi burchakdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Takroran ko'rishimiz mumkin, yana Husniddin Aliqulov. Mana bu kadrdan ham ko'ring maydon sifati qanday ekanligini. Qan suniy maydonda o'ynaydigan terma jamoalar bor: Qozog'iston,
Terma jamoasi misol qilib aytishimiz mumkin, Euro 2024 o'yinlarini sun'iy qoplamali maydonda o'tkazyapti, lekin sun'iy bilan sun'iyning ham farqi bor baribir sifat darajasida. Turg'unboyev burchakdan to'pni yetkazib berdi, bosh bilan yo'llangan zarba, bu safar Eldor Shomurodov havoda kurashib ko'rganda uning zarbasi ham noaniq. Bizga esa Abduqodir Husanov namoyish etib berilmoqda. Ovozlardan ham bilishimiz mumkin, kamsonli hujumlardan biri Turkmanistonning, foul ishlatildi, hujumda foul. Maydonda Turkmaniston o'yinchisi yotgan bo'lsa-da, qo'pollikni aynan u amalga oshirdi. Takroran ko'rishimiz mumkin. Husanov hech qanday to'p uchun harakatda foulni amalga oshirgan yo'q edi, qo'lidan tortib qoldi va haqli ravishda hakam bizning foydamizga qaror chiqarmoqda. Ruslan Mingazov jamoa sardori birinchi bor emas uning Husanov bilan raqobatga kirishgani. Husanov ortga. Rustam Ashurmatov, Husniddin Aliqulov o'ng qanot orqali yurish davom etadi. Hojakbar Alijonov ko'rishimiz mumkin. Aynan o'ng qanot yaxshiroq qo'riqlanyapti, chunki startda hujumlar aynan shu tomondan tashkil etila boshlaganda bizda ikkinchi variant ham bor, bu chap qanot. Farrux Sayfiyev Oston O'runovga texnikali futbolchilar tandemini ko'rishimiz mumkin. Mana shu tomonda Abduqodir Husanov markaz bo'ylab uzatmasi raqib futbolchisiga bordi. Shomurodov pressingda ishlayapti. Eldor borasida ham fikrlar ko'p. U uchun muhim bahs aslida. Golli yo'lga qaytib olish kerak. Klubi safida anchadan beri gol urgani yo'q. Milliy terma jamoada ham so'nggi o'yinlar golsiz o'tyapti, lekin Eldor Shomurodov qanday salohiyatga ega ekanligini, jamoada qanday futbolchi ekanligini aytib o'tirishim shart emas. Ammo Eron bilan o'yin oldidan mana bu bahsda gol urib olish kayfiyatga, golni his qilib olishga juda muhim ta'sir o'tkazadi. Yon chiziqdan Guchmurat Amnaguliyev to'pni o'yinga kiritib berishga umuman shoshilmayapti, chunki buning sababi bor, maydonda Turkmaniston futbolchisiga yordam kerak. Adashmayotgan bo'lsam, bu jamoa sardori Ruslan Mingazov shifokorlar yordamga chaqirildi. Otabek Shukurov jamoamiz sardorlaridan biri. Legioner futbolchi, juda ko'p mavsumlarni legioner sifatida o'tkazgan o'yinchi, o'tkazayotgan o'yinchi biladi diplomatik munosabatlarni, ya'ni hakam bilan qanday gaplashish kerak, chegara qanday ekanligini yaxshi biladi. Hozir ham shu borada to'xtalishdan foydalanib hakamga o'z fikrlarini, o'z e'tirozlarini yetkazib oldi. Eldor Shomurodov esa Oston O'runov bilan suhbatlashib oldi. Oston endi baribir Eldorga eng yaqin o'ynaydigan futbolchi. To'g'ri, Azbek Turg'unboyev o'sha hujum uchligida bor, lekin u ko'proq qanotda, yon chiziqqa yaqinroq harakat qiladi. Oston esa bugungi bahsda ham ko'ryapmiz, o'zi umuman Oston o'yin uslubida markazga yaqinlashib, markazga kirib borish, yolg'onchi to'qqizlikka o'tib olish ko'p uchraydi. Shuning uchun ham Eldor Shomurodov aynan bog'lamlarda ko'proq Oston O'runov bilan o'ynaydi.
yon chiziqdan Sayfiyev. Shomurodov maydonda ikkita to'p bor. Hozircha hakam bunga e'tibor qaratgani yo'q. Hatto futbolchilar ham chiqarib yuborishmadi. Husniddin Aliqulov. Markazda to'p uchun kurash. Turkmaniston vakillari egallab olishdi. Qiyin bo'ladi to'p bilan muomala qilish, nazorat qilish. Farrux Sayfiyev. Shukurov oldingi chiziqqa to'g'ridan to'g'ri Eldor Shomurodovga uzatmani amalga oshirib berganda himoyachilar hozir qaytarishda. 3 nafar futbolchi Eldor Shomurodovning atrofida edi. Abdibashimov. Teymur Chariyev. Otabek Shukurov kurash olib borib ko'rganda Elman Tagayev tezligini ishga soldi. 2 nafar raqibdan aynan bizning futbolchilardan o'tib ketdi. Va yakunda Abduqodir Husanov hujumni to'xtatgandek bo'lgandi ikkinchi temp. So'nggi davr oralig'ida Turkmaniston hali bu qadar to'p nazoratiga, to'pni bu qadar uzoq egallab turmaganda, hozir ham juda uzoq bo'lgani yo'q, lekin nisbatan olib aytayapman. Qaytarib olindi baribir Azbek Turg'unboyev. Hamrobekov. Srechko Katanetsning eng ishongan o'yinchilaridan biri Odiljon Hamrobekov markaziy yarim himoyada. Stabil o'yinchi. Alijonov. Hojiakbar o'ng qanotdan oldinga qarab yuryapti. Azbek Turg'unboyev bilan uzatma amalga oshirganda. Va endi yon chiziqda. 26 daqiqa ortda qoldi. 0-0 hisobi. Ustunlik O'zbekiston tomonida bir necha zarbalar ko'rdik, lekin golli hujumlar soni u qadar ko'p emas. Mana endi paydo bo'lyapti, zarba yo'llandi. Qaytardi darvozabon. Hujum to'xtaganicha yo'q. Shukurov markazda yaxshi harakatlar. Oston O'runov ortga qoldirdi, zarba yo'llanyapti. Rikoshet bu safar ham Turkmanistonning foydasiga ishlab ketmoqda. Rahat Japarov qutqarganmidi? Mana bu zarbani ko'ramiz. Yo'q, yo'q. Demak, ustundan qaytgandi to'p. Keyinchalik yo'llangan zarbaga himoyachi to'g'anoq bo'ldi. Abdibashimov og'riq his qilib maydonda yotganligini ko'rdik. Mana bizga takror yana bir bor namoyish etib berilmoqda. Oston O'runov yo'llagan zarbani oxirigacha ko'ra olmadik. Farrux Sayfiyev o'tib ketdi. Endi uzatma navbati. Yuqoridan to'p yetkazib berilmoqda. Aynan Turkmaniston himoyachisidan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Navbatdagi burchak zarbasi. Bo'ydor futbolchilarimizning barchasi shu yerda. Yuqoridan himoyachilar birinchi urinishda qaytardi, ikkinchisi bo'ladi. Oston to'xtatmasdan zarba berishga harakat qilib ko'rganda startda raqib qarshi hujumlarda imkon qadar aniq uzatmalar bilan o'ynashga harakat qilayotganda bu yoqqa shunchaki tepib yuborilyapti. Farrux Sayfiyev. Oston O'runov. Otabek Shukurovga, yana Ostonning o'zi, mana aytganimizdek ko'proq markazga kiryapti baribir Eldor Shomurodovga. Yordam berish uchun bo'sh hududlar ochib berish uchun Sayfiyev esa chap qanotni to'liqligicha egallagan. Hamrobekov yaxshi o'ylaganda aslida Eldor Shomurodovni oldinga yurishini taxmin qilib, lekin kutmadi buni. Jamoa sardori
Gurbanov, Yazgilich. Anotta Farrux Sayfiyev çıkıp geldi. Nahalga karşı uchrashuvda Sayfiyev qizil kartochka olmadi, to'g'ri safida. Aynan ushbu o'yingohda kechgan raqobatda bir necha kun oldin va aynan o'sha o'yinda ishtirok etgan Muzaffar Alijonov, Azbek Turg'unboyev, Sayfiyev, Hamrobekovlar bugun asosiy tarkibda boshlashdi. Gurbanov oldingi chiziqqa uzatma amalga oshirib berildi. Hech qanday imkoniyat yo'q, lekin hakamning qarori bo'yicha mana bu yerda bizning foydamizga qoida buzilgan. Qo'polliklar foizida raqib anchagina oldinga chiqib ketdi. Altimirat Annodurdiyevning o'zida bir necha bor ko'rdik va shuning uchun ham yaponiyalik hakam Hiroyuki Kimura Annodurdiyevni yoniga chaqirib, tushuntirish ishlarini olib bordi. Ashurmatov oldingi chiziqqa to'g'ridan to'g'ri uzatma amalga oshirib berildi. Farrux Sayfiyev oxirigacha kurashyapti, lekin himoyachi bu yerda to'p yo'nalishini yopib olib imkoniyat qoldirmadi 4-chi raqamli futbolchimizga. Saralash raundi mazkur uchrashuvdan keyin yana bir bor eslatib o'taman, o'sha 21 noyabr sanasida Eronga qarshi mamlakatimizda bahs bo'lib o'tadi muhim uchrashuv. Qolgan o'yinlar esa saralash doirasidan Gonkongga qarshi va Eron Turkmanistonga qarshi javob o'yinlari 2024-yilga belgilangan. Top qo'lga tegdi deb qaror qabul qilmoqda yaponiyalik hakam. Turkmaniston vakillari maydon markaziga yaqin nuqtadan standartni amalga oshirishadi. Bejizga standart demayapman. Katta ehtimol bilan top to'g'ridan to'g'ri jarima maydonichiga yetkazib beriladi. Turkmanistondan bugun taxmin qilingan asosiy xavf ham mana shunda, ya'ni standartlardan imkon qadar foyda chiqarishga harakat qilishadi. Havodagi kurashga umid bog'lashadi deya taxmin qilingandi mutaxassislar tomonidan. Yuqoridan uzatma amalga oshirib berildi. Himoyachilarimiz bitta urinishda qaytarishdi, ikkinchi temp bor. Bu safar to'g'ridan to'g'ri zarba yo'llanmoqda, noaniq. Taymning ekvatordan o'tdik. 0-0 hisobi. Vaziyatlar bor, golga tortadiganini ham ko'rdik. Endi gol ko'rishimiz kerak aslida. O'zbekiston terma jamoasi Husanov oxirigacha kurashdi. Otabek Shukurov navbatdagi long ball oldingi chiziqqa. Oston O'runov, Farrux Sayfiyev. Oston topni o'tkazib yuborishga harakat qilganda fintni ijro eta olmadi. Topga o'tib ketdi, lekin Eldorga qadar bormadi. Endi esa yana bir burchak zarbasi. Mana bu kadrni ko'rganda maydon sifati futbolchilarga qanchalik qiyin ekanligini his qilish mumkin. To'p yo'nalishi ham o'zgarib ketyapti, hattoki Turg'unboyev yana jarima maydon ichiga uzatmani amalga oshirib berganda bu safar himoyachilari o'tkazishmadi. Farrux Sayfiyev. Hamrobekov. Rustam Ashurmatov. Shukurov qanot bo'ylab yurishni ma'qul ko'rdi. Yana bir bor shu ishni amalga oshirib bermoqda Farrux Sayfiyev.
Yok yok, o'tkaza olmadı topni himoyachi. Yetib keldi aynan uzatma chog'ida va topni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Burchak zarbalariga boy o'yin. Va bir darvoza oldidagi burchak zarbalariga. Mashu darvozaga gol urish qoldi xolos. Otabek Shukurov yana yaqin burchakka topni yetkazib beryapti chunki Eldor kutib turgandi topni. Qarshi hujum uchun bo'lgan harakat qoidabuzarlik evaziga to'xtatildi Turkmaniston vakili va Sarkarchiga ko'ryapmiz. Hamrobek ogohlantirildi. Adashmayotgan bo'lsam, uchrashuv boshidan beri Hamrobekov birinchi marta faul ishlatganda kechirishni xohlamadi. Hiroyuki Kimura jarima maydoniga yaqin keldi Turkmaniston futbolchilari. Chiziqdan qaytarilmoqda. Mana bu uzatmada esa Sayfiyev topni to'xtatib qola olmadi. Mazkur uchrashuvdan keyin bu o'yingoh chimi almashtirilishi borasida xabarlar chiqdi. Chunki Eron milliy terma jamoasi uchrashuvni aynan Turkmanistonga qarshi mehmondagi o'yinini boshqa stadionda o'tkazish majburiyatini qo'ydi. FKga mana shunday talabnoma yo'llagan. Va katta ehtimol bilan kim almashtirilishi borasida chiqqan ma'lumotlar to'g'ri. Turkmaniston vakillari topni maydonga tushirib oldi. Mana endi vakillarimiz Alijonov ortga, Husniddin Aliqulov, Ashurmatov. So'nggi ikki jahon chempionati, mana endi uchta jahon chempionati startini mehmonda sun'iy qoplamali maydonda boshlayapmiz. 2018 yilgi jahon chempionati saralashida Shimoliy Koreya bilan aynan mehmonda sun'iy qoplamali maydonda o'ynab mag'lub bo'lgandik. 2022 yil hozir mana bu hujum Alijonovdan ajoyib yurish, zarba ham aslida yomon bo'lmaganda, lekin himoyachi bu zarbaning qay darajada ekanligini ko'rishimizga xalal berdi, ya'ni to'pni to'xtatib qoldi. Alijonov raqib hujumini to'xtatish uchun faul ishlatmoqda. Demak, fikrimni yakunlab qo'yaman. 2022 yilgi jahon chempionati saralashida ham aynan Falastin bilan startda sun'iy qoplamali maydonda mehmonda harakat qilib mag'lub bo'lgandik. Vektor Cooper boshqaruvidagi jamoa bugun an'anani, noxush an'anani to'xtatadigan kun bo'lishini istaymiz. Ustunlik O'zbekiston tomonida. Baribir yakunda o'sha ustunlikni hisobga ko'chirish eng muhimi. Elman Tagayev oldingi chiziqqa to'pni yetkazib berdi. Abduqodir Husanov hech qanday qoida buzishsiz to'pni olib qo'ydi. Sof himoyachilarga xos harakat bilan. Bashimov ortga to'pni qoldiryapti. Anna Guliyev. Undan oldingi chiziqqa bo'lgan pas o'z vaqtida to'xtatildi. Abduqodir Husanov tomonidan ko'p ko'zga tashlanyapti. Abduqodir yaxshi o'ynayapti o'zi. Raqibdan to'pni olib qo'yish, uzatmalarni amalga oshirish borasida. Srechko Katanets metrosli ohangda ko'rsatmalarni beryapti. Katta ehtimol bilan o'sha to'pni nazorat qilish borasida unda
ko'rsatmalar bor. İmkon qadar erta qutulishga harakat qilyapti ba'zi futbolchilarimiz. Endi buning sababi bor, balkim ko'rsatma ham berilgandir bu borada jarohatdan o'zini ehtiyot qilish. Otabek Shukurov aqlli o'ylanmaydi Farrux Sayfiyevga, lekin himoyachi to'pga sezilarli darajada yaqinroq bu vaziyatda Guchmurat Annaguliyev. Kınçı dakika. Temur Çariyev. Kanot ketokunu yetkazib bermoqda. Shohrat Suyunov. Endi markaz bo'ylab oldinga yurishni maqsad qilganda top yana qo'lga tegdi. Rustam Ashurmatov edi bu. Kırkıncı dakika. Time asta sekin yakuniga yaqinlashyapti. Biroz temp paslagandik. Aynan time ortasidagi shiddat hujumkorlik kamaydi. Vakillarimizdan va katta ehtimol bilan yakunga yaqin. Yana qo'shishadi vakillarimiz. Time'ni gol bilan tugatishni albatta reja qilishadi. Qodir Husanov yon chiziqdan Rustam Ashurmatov. Hamrobekov himoya bilan oldingi chiziqni bog'lash uchun qaytyapti. O'zi markaziy himoyachilarimizdan ham ko'ryapmiz oldingi chiziqqa bo'lgan uzatmalarni. Hattoki bir necha bor Ashurmatov to'g'ridan to'g'ri Eldor Shomurodovni ko'zlab pas amalga oshirganda, hozir ham shulardan biri Rustam Ashurmatov bu safar chap qanotga edi Farrux Sayfiyev manziliga. Teymur o'tkazib berdi Elman Tagayev. Chiroyli fint ishlatdi. Elman endi esa markazda Turkmaniston futbolchisi zarba berish uchun pozitsiya qidirdi, oxiri topa olmadi va Hojiakbar Alijonov Elman Tagayevni faul evaziga to'xtatmoqda. Hakamning qarori mana shunday. O'tkir Yusupov jonli devorni o'rnatyapti. Aliqulov, Otabek Shukurov, Eldor Shomurodovdan iborat jonli devor. Ikki nafar Turkiya Superligasi hamda Italiya A seriyasidan bir nafar futbolchi jonli devordi. Uzoq tayyorgarlik İtirozlari bilan birgalikda Turkmaniston vakillaridan ko'ramiz shunga monan tepa oladimi. Altimurat zarba yo'llandi. Jonli devor har qancha yaqin turganda ham tegmasdi katta ehtimol bilan bu zarbada to'p. Husanov. Abduqodir yana Farrux Sayfiyevga bo'lgan uzatma muvaffaqiyatli chiqmadi. Srechko Katanis ham hayron. Yozgilich Gurbanov
markazga to'pni yetkazib berdi. Qanotda bo'shliq yuzaga keltirdi himoyachilarimiz. To'g'ridan to'g'ri zarba. Aytib o'tdim, qanotda juda katta bo'shliq berib qo'yilgandi hozir va bundan Turkmaniston foydalanib ketmoqda. Kutilmagan holat. O'yin ssenariysi borasida ham anchagina kutilmagan edi bu gol. Bu yaqqol baribir himoyadagi kamchilik. Buni hech qanaqasiga maydon sifatiga bog'lay olmaymiz, chunki zarba uchun maksimal imkoniyat yaratilganda hozir Turkmaniston futbolchisida o'tkir burchakdan darvozabon ham aslida bunday nuqtada yaqin burchakka yo'llangan zarbani qaytarishi kerak. Qoida mana shunday. Darvozabon birinchi o'rinda yaqin burchakni yopishi lozim. Qutqara olmadi O'tkir Yusupov. Bruno bizning terma jamoa tomonidan qarasak 0-1. 45-daqiqa. Javob berish uchun oldinga o'tyapti vakillarimiz. Otabek Shukurovning zarbasi noaniq. Birinchi taymni g'alaba bilan tugatishni maqsad qilgandi. Shaxsan men maqsad qilgandim. Muxlislar ham katta ehtimol bilan futbolchilar. Lekin endi maqsad biroz o'zgaryapti. Hisobni tenglashtirib olish kerak taymning o'zida. Qancha vaqt qo'shib beradi yaponiyalik hakam Melis Durdiyev, darvoqa gol urgan futbolchining nomi. 3 daqiqa qo'shib berilmoqda. Imkoniyat. Birinchi bo'limning o'zida. Rustam Ashurmatov. Sundan Aliqulov to'pni o'tkaza olmadi. Ehtiyot bo'lish lozim. Mana bu nuqtada noaniq, noaniq zarba. Antimirat Anna Durdiyev juda qulay imkoniyatga chiqib borayotgandi. Mana bu yerda navbatdagi hujum boshlanyapti o'ng qanotga. Eldor Shomurodov ham chiqib kelganda ortga jamoaga yordam berish uchun hujumga to'p bormay qo'ydi. Dempning tushishi, hujumlar sonining kamayishi Turkmanistonning foydasiga ishlab ketdi hozir. Hujumga urg'u qaratishyapti, e'tibor bering. Bir nechta futbolchi oldingi chiziqda qolyapti endi. Alijonov. Hamrobekov. Hojiakbar Alijonov yana to'pni egallab olmoqda. To'xtadi, ortga qaytdi. Shukurov. Rustam Ashurmatov. Oldinga chaqiryapti Abduqodir Husanov Rustam Ashurmatovni. Otabek Shukurov keldi. To'pni olib ketyapti oldingi chiziqqa Husanov. Otabek Shukurovdan endi xato. Yana bir imkoniyat yuzaga kelmoqda Turkmaniston futbolchilarida Altimurat. Bu gal uning zarbasini himoyachimiz bartaraf etdi. Endi burchakdan to'pni o'yinga kiritib berishi lozim Turkmaniston vakillari. Shukurovning noaniq uzatmasidan boshlangan hujum edi bu. Tezroq burchakdan to'pni o'yinga kiritishni so'rayapti bosh hakam. Elman Tagayev yuqoridan to'pni yetkazib berdi. O'tkir Yusupov qaytardi.
va hakam aynı shu nuqtada birinchi bo'limni yakunlab bermoqda. Unutish kerak bo'lgan taymga aylanib qolyapti. Birinchi 45 daqiqalik vaholanki ancha daqiqalar davomida vakillarimiz ustunlik qilgandi, lekin yakun nilib ketdi. Turkmaniston futbolchilari o'ylaymizki ikkinchi taymda barchasini yaxshi tomonga o'zgartira oladi vakillarimiz. Hozircha tanaffus.
Ashxobod stadioniga qaytamiz. Jahon chempionati 2026 saralashidan o'rin olgan Osiyo mintaqasi saralashidan o'rin olgan uchrashuv I guruhi birinchi bosqich. Turkmaniston O'zbekiston birinchi taymdan so'ng hisob 1-0. Bu hisob qanday yuzaga keldi? 44-daqiqada Melis Durdiyev o'tkir burchakdan zarba yo'lladi. O'tkir Yusupov esa yaqin burchagini yopa olmadi va buning oqibatida Turkmaniston hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. O'zbekiston terma jamoasida hujumlar bor, vaziyatlar bo'ldi, imkoniyatlar bir nechta futbolchilarda hattoki bo'ldi, lekin realizatsiya borasida, o'sha imkoniyatlarni golga aylantirish borasida oqsayapmiz. O'ylaymizki, ikkinchi taymda mana shu jihat ham ijobiy tomonga o'zgaradi, vaziyatlar golga aylanadi. Va startni g'alaba bilan boshlaymiz. Ikkinchi taym start oldi. Keling, jamoalar tarkibini eslab olamiz. Turkmaniston 23 raqam darvozada Rahat Japarov. Maydondagi o'yinchilar 2. Gulchumurat Annaguliyev 3. Shohrat Soyunov 4. Melis Durdiyev yagona gol muallifi 15. Abdi Bashimov 18. Yazgilich Gurbanov 21. Temur Chariyev hozir yana bir Turkmanistonning hujumi. Demak, 13-chi raqamda Velmirat Ballakov 10. Elman Tagayev 8. Ruslan Mingazov u jamoa sardori hamda markaziy hujumchi 17-chi raqamda Altimurat Anna Durdiyev bosh murabbiy Mergan Orazov. O'zbekiston terma jamoasi darvozada 1-chi raqamda O'tkirbek Yusupov maydondagi o'yinchilar 4. Farruh Sayfiyev 5. Rustam Ashurmatov 15. Abduqodir Husanov 23. Husniddin Aliqulov 3. Hojiakbar Alijonov 9. Odilbek Hamrobekov 7. Otabek Shukurov 11. Oston O'runov 19. Azizbek Turg'unboyev 14-chi raqamda jamoa sardori Eldor Shomurodov bosh murabbiy Srechko Katanets. Uchrashuvni Hiroyuki Kimura boshqarib boryapti. Xota Vatanabe hamda Takumi Takagilar unga qanotda yordam berishmoqda. Zaxira hakami Hiroki Kasahara. Birinchi bo'lim oxirida jamoamiz vakillari tempni tushirib yuborishdi. Turkmaniston hujumga o'tdi. Ko'rdingiz, hattoki bo'lim yakunida ikkinchi golni o'tkazib yuborish xavf ham paydo bo'lganda Altimurat Annadurdiyev vaziyatdan foydalana olmadi bizning baxtimizga. İkinci taym hozircha o'zgarishlar bo'lgani yo'q, variantlar yetarli terma jamoamizda. Mana bu hujumdan keyin to'xtalsak bo'ladi o'sha variantlarga. Turkmanistonning hujumi zarba ham yo'llanyapti, rikoshet Yusupov to'pni egallab oladi. Zaxirada maydonga tushish uchun variantlari bor. Abbosbek Fayzullayev, Igor Sergeyev, Hojimat Erkinov, Abdulla Abdullayev, Bobur Abduxoliqov, Botirali Ergashev, Sherzod Nasrullayev, Valijon Rahimov, Jasurbek Yaxshiboyev, Jamshid Iskandarov, Azizjon G'aniyev hamda Alibek Davronovlar bor zaxirada. Mana bu qoplamali maydonda, sun'iy maydonda juda ko'p aytib o'tildi. O'ynash ko'rgangan Bobur Abduxoliqov Qozog'iston chempionatida juda ko'p o'yinlarni aynan sun'iy qoplamali maydonda o'tkazadi. Bundan tashqari Abbosbek Fayzullayevda ham bu borada tajriba yetarli va o'ylaymizki, buni Srechko Katanets ham inobatga olgan. Ikkinchi bo'limda kutilayotgan o'zgarishlar orasida bor. Standart vaziyat yuzaga kelmoqda. Otabek Shukurov to'pni jarima maydoniga yetkazib berish uchun tayyorgarlik ko'ryapti. Havodagi kurashlarda yaxshi qatnashdi vakillarimiz, lekin yana o'sha so'z samaradorlik borasida to'g'rilab olish kerak statistikani. Mana bu vaziyatda shifokorlarni yordamga chaqiryapti hakam. Havodagi to'qnashuvda ikki jamoa vakillari paydo bo'lishganda mana takroran ko'rib olishimiz mumkin. Yana Aliqulov kurashga borganda Abdi Bashimov bilan boshlar to'qnashuvi.
og'riqli va sekinlashtirilgan kadrda ko'ryapmiz. Jonli kadrda esa bugun jiddiy to'qnashuv bo'lganda o'rnidan turdi Husniddin Aliqulov. O'rganib ketgan u deyarli barcha standartlarda havoda kurashadi. Va hozir katta ehtimol bilan maydonga qaytadi Rizespor o'yinchisi. Standartlar ham birinchi taymda juda ko'p bo'ldi. Burchak zarbalari, jarima maydoni atrofidan yetkazib berilgan to'plar. Statistik ko'rsatkichlarda juda ko'p jihatlarda oldindamiz, ammo statistika hech narsani hal qilmaydi hisob mana bunday ko'rinishda bo'lsa. Yon chiziqdan Alijonov to'pni o'yinga kiritib beradi. Darvoqa birinchi bo'limda Hamrobekov sariq kartochka oldi. Mana bu maydonda u kartochkalar olish borasida bo'shtirnoq ichida tajribaga ega bo'lib ulgurdi. Paxtakorning Axalga qarshi o'yinida yaxshi bilasiz. Farrux Sayfiyev ortga. Ashurmatov. Endi Rustam Ashurmatov qanotga yaqin o'ynayapti. Markazga esa Abduqodir Husanov joylashtirildi. Himoya uchligimizdagi o'zgarish bu. Aliqulov qolyapti o'ng qanotga yaqin. Turkmaniston vakillari to'pni egallab oldi. Yaxshi to'xtatildi o'z vaqtida Ashurmatov tomonidan. Qanot ishga solinmoqda Sayfiyev. Negadir Farrux Sayfiyevga doimo mana bunday uzatmalar. Yon chiziqdan Turkmaniston vakillari to'pni o'yinga kiritib berishmoqda. Ishonch paydo bo'lgandek raqiblarimiz o'yinida hisob nuqtai nazardan kelib chiqib Turg'unboyev qanotdan oldinga yuryapti. Azizbek markazga uzatmani amalga oshirib berdi. Yetib bora olmadi Alijonov to'pga. Endi yon chiziqdan Hamrobekov markaz Otabek Shukurov yana Hamrobekovning o'zi to'pni qabul qilib olmoqda. Yuqoridan uzatma Shomurodov manzili sari edi, lekin Rahat Japarov chiqib keldi to'pga, egallab oldi. Qiyin bo'lyapti. Boshlab olish qiyin bo'lishi aniq edi. Mana bu maydonda. Keling, shu maydon haqida ko'p gapiryapmiz, lekin bir jihatni aytib o'tish kerak. Har qanday holatda ham O'zbekiston bu uchrashuvda favorit. Har qanday holatda ham, har qanday maydonda ham g'alaba kutiladi. Va mana shu kutilgan narsani taqdim etishiga ishonib qolamiz qolgan daqiqalar davomida vakillarimiz. Ya'ni kim bahonalar qabul qilinmaydi. Muvaffaqiyatsiz natija bo'lsa. Faqat va faqat g'alaba uchun kelingan bu o'yingohga. Hojiakbar Alijonov yaxshi harakatlarni amalga oshirdi. Reydni boshlayapti. Muhim jihat Hojiakbar Alijonovning asosiy quroli mana shu. Tezlik evaziga raqib himoyachilaridan o'tib keta oladi. Hozir esa buning evaziga burchak zarbasini ishlab bermoqda terma jamoamiz hisobiga. Azbek Turg'unboyev yana Alijonovning o'ziga. Hojiakbar yuqoridan to'pni yetkazib berdi, himoyachilar qaytarishmoqda. Yaxshi. Turg'unboyev o'z vaqtida yetib keldi, yopa oldi qanotdagi bo'shliqni. Endi esa darvozabon Yusupov. Hamrobekov. Alijonov yana Hamrobekovning o'ziga to'pni qoldirdi. Qanotga bo'lgan uzatma.
Ashurmatov qiyin bo'lyapti kombinatsion tarzda o'ynash. 5 nafar himoyachidan foydalanyapti bugun. Mergan Orazov haqiqiy 5 himoyachi. O'sha 3 ta markazda 2 ta qanotda emas. Qolyapti. Qanot vakillari ham o'z hududlarini yopish uchun ayniqsa mana bu hisobda. Ular deyarli oldinga o'tishmaydi. Qoida buzildi. Navbatdagi jarima. İstemedi boshqa hakem sarı kartochka ko'rsatishni. Nima bo'lganda aslida qanotda Farruh Sayfiyevga nisbatan qoida buzilgan. Yana bir imkoniyat paydo bo'lyapti vakillarimizda. Jarima maydoni chizig'ida 5 nafar futbolchi ortda Otabek Shukurov hamda Hamrobekovlar qaytgan to'pni egallab olish uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Abbosbek Fayzullayev maydonga tushmoqda, Azbek Turg'unboyev o'rniga hamda Igor Sergeyevni ko'rishimiz mumkin. Oldingi chiziqda paydo bo'ladi Oston O'runov o'rnida. Darvoqa biroz avval esladik, Abbosbek Fayzullayev hamda Bobur Abduxoliqovni suniy qoplamali maydonda o'ynashda tajribasi bor, ko'nikmasi bor deb ular qatoriga bemalol Igor Sergeyevni qo'shib qo'ya olamiz. Qozog'iston chempionatida bir necha yil davomida harakat qilgan Igor Sergeyev, bundan tashqari mana bunday standartlarda havodagi kurashlarda foydasi tegadi uni. Maydonga tushib birinchi bo'lgan ishi hakam bilan suhbat qurish bo'ldi hozir Igor Sergeyevda. Ikkita o'zgarish demak. Yuqoridan uzatma amalga oshirib berilmoqda. Hozircha zarba yo'llanmadi, lekin to'p qolyapti vakillarimizda. Shomurodov o'tkaza olmadi. Yana yon chiziqdan. Endi 2 nafar hujumchi bilan o'ynaydi vakillarimiz. Balkim Shomurodov qanotga yaqinroq ham harakat qilishi mumkindir. Mana bu yerda Eldor Shomurodov aynan o'ng qanotda to'pni egallab oldi. Uzatma zarba. Hisob tenglashyapti. Otabek Shukurov. Kutilgan gol. Ajoyib kombinatsiya. Eldorning qanotga o'tishi shu zahoti foyda berdi. Ajoyib uzatma, ajoyib gol. Muhim edi. Muhim edi qaytib olish uchun mana shu harakatlar. Otabek Shukurov. Qoya. Mana ko'rishimiz mumkin. Eldorning tezligi baribir foyda berdi. Mayli markazdan bo'lmasin, qanotdan mana bunday uzatma. Birinchi bo'limda ham xuddi shunday holat bo'lganda, Ostonning zarbasi ustundan qaytgandi o'shanda. Alijonov oxirigacha kurashdi. 1-1. Ammo bu yetarli emas. Buni biladi futbolchilarimiz. Ruhiyat ham menimcha joyiga keldi. Endi bu yoqqa zaxiradan tushgan futbolchilar ham o'zini ko'rsatishi lozim. Abbosbek Fayzullayev, Igor Sergeyev, Otabek Shukurov. Terma jamoada sermahsulligi anchagina yaxshi Otabek Shukurovni. Tez-tez gol urib turadi standartlardan. Bunday holatlarda paydo bo'ladi. Qaragumrukda ko'proq tayanchda o'sha stopper rolida o'ynasa, O'zbekiston milliy terma jamoasida baribir oldinga chiqadi. Ko'proq oldinga o'tadi. Hamrobekov bor chunki aynan tayanch chizig'ida uning o'rnini yopish uchun. Eldor Shomurodov, Igor Sergeyev havoda kurashadigan futbolchilarimiz. Hozir Igor chiqib kelganda Sayfiyev. Abbos qanotda emas, markazda hozircha. Sayfiyevning o'ziga ishonib topshirilgan qanot to'liqligicha. Eldor Shomurodov.
Top yo'qotildi. Markazda pressing. Melis Durdiyev chap qanotdan oldinga borishga harakatlar. Tagayev va markazda top yo'qotildi. Yo'qotildi degan so'zni biz tarafdan ham ishlatishimiz mumkin, chunki Turkmaniston vakillari egallab olishdi. Soyunov, Bashimov. O'n qanotga uzatmani amalga oshirib berdi. Mana bunday paslar bejizga emas Turkmanistondan imkon qadar ochiq futbolchiga, imkon qadar ortga bo'lsa-da to'pni yetkazib beryapti. Tempni pastlatishni maqsad qilgan ular. Fayzullayev. Abbosbek qanotga keldi. Farrux Sayfiyev. Otabek Shukurov yuqoridan uzatma amalga oshirib berilmoqda, himoyachilar qaytarishdi. Yaxshi, yaxshi. Garchi Abduqodir Husanov o'z harakatidan u qadar mamnun bo'lmasa-da, aslida ajoyib o'ynagandi. Raqib tarkibida demak, o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Altimurat Amandurdiyev hamda Velmurat Ballakovlar maydonga tushmoqda. Arslonmurod Omonov 7-chi raqamda hujum chizig'ida paydo bo'ladi. Hamda 20-chi raqamda Selim Nurmuradov. Ikkita o'zgarish Orazovdan ham. Aslamurod Nomonov oldingi chiziqda hujumda harakat qiladi. Selim Nurmuradov esa yarim himoyachi. Husanov. Abduqodir chap qanotga to'pni tashlab beryapti. Sayfiyev. Otabek Shukurov ortga qoldirdi yana. Rustam Ashurmatov. Hamrobekov markazda Abbosbek Fayzullayev o'zini taklif qildi. O'tib ketishga bo'lgan intilish himoyachilar tomonidan to'xtatilmoqda. Keyingisida urinib ko'radi Abbosbek. Yusupov yana chap qanotga. Farrux Sayfiyev. Uning o'yini o'zgardi. Zaxira futbolchilar maydonga tushgandan so'ng, ya'ni o'zgartirishlar amalga oshirilgandan keyin, balkim erkinlik chegarasi ochib berilgandir, ya'ni oldinga bemalol o'tish tavsiya qilingandir bosh murabbiy tomonidan. Yana bir burchak zarbasini ko'ramiz. Aniq statistika namoyish etilmayapti bu borada, lekin juda katta ustunlik O'zbekiston terma jamoasida burchak zarbalari bo'yicha. Shohrat Soyunov topni maydon tashqarisiga chiqarib yuborgandi. Odatda burchakdan topni Turg'unboyev yetkazib berayotgandi. Endi bu ish Fayzullayevga topshirildi. CSKA vakili. Yuqoridan himoyachilar qaytarishdi. Hamrobekov birinchi. O'zida saqlab turibdi. Mana endi uzatma amalga oshirildi. Otabek Shukurov, Sayfiyev, hozircha himoyachilar qaytishga shoshilishmayapti. Mana endi keldi Abduqodir Husanov hamda Husniddin Aliqulov. Alijonov ko'rdi o'ng qanotdagi bo'shliqni. Abbosbek Fayzullayev to'pni egallab olmoqda. Markaz bo'ylab uzatmasi yetib bormadi. Endi Eldor Shomurodov jarima maydoni ichiga to'pni tashlab berdi. Himoyachilar sarosimaga tushib qolishdi hozir. Eldorning uzatmalari xavflilashib boryapti. Mana ko'rishimiz mumkin, vaholanki hech bir futbolchi aynan shu nuqtada yo'q edi O'zbekiston terma jamoasi a'zolaridan.
yukarıdaki kuraş zarba o'ylaganidek chiqmadi, mana bu urinish esa noaniq. Hamrobekov namoyish etib berilmoqda, adashmasam boshqa futbolchi yo'lladi zarbani. Hozir mana bu holat. Otabek Shukurov bosh bilan zarba berishga intilganda, yo'q, yo'q, Hamrobekovning o'zi ekan haqiqatan ham zarba muallifi. Turkmaniston vakillari markazdan oldinga qarab yurishmoqda. Chap qanotga to'p yetkazib berildi Melis Turdiyev. Yana oldinga Omonov. Jamoa sardori Imrozovali maydonga tushgan futbolchi birinchi bor to'p bilan muomala qilganda maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Soyunov, Bashimov. Oldingi chiziqqa oxir-oqibat to'pni tepib yuborishga majbur bo'ldi Turkmaniston vakili Abduqodir Husanov. Markaz bo'ylab Eldor Shomurodov saqlab qoldi. Hojakbar Alijonov qo'pol o'ynadi. Qo'pol o'ynaldi. Bunga nisbatan Abdi Bashimov ogohlantirilmoqda Turkmaniston tomonidan. Uning sariq kartochka. Nahal futbolchisi 27 yoshli o'yinchi Alijonovga nisbatan ishlatilgan faul uchun ochiqchasiga oyog'iga zarba berdi bu yerda. Shifokorlar hozir tibbiy yordam ko'rsatishyapti. Alijonovga o'ylaymizki, bahsni davom ettiradi. Hozirga qadar bo'lgani bundan keyin ham davom etsin, ya'ni jarohatlarsiz o'yin bo'lsin deymiz. Oldinda bizni Eronga qarshi uchrashuv kutmoqda. Turkmaniston esa Gonkong safari. Fayzullayev top oldida. Barcha futbolchilarimiz maydonning ikkinchi qismiga o'tib olishgan. Abbosbek yuqoridan uzatmani amalga oshirib berdi. Hech kim topga tegmadi, hech kim zarba yo'llamadi. Hozir darvozabon Rahat Japarov erkin zarba bilan topni o'yinga kiritadi. Goldan keyingi temp biroz pastladi. Qaysidir ma'noda bunga Turkmanistonning o'yini ham sabab bo'ldi. Imkon qadar to'pni o'z jarima maydonlari atrofidan uzoqlashtirishga harakat qilishyapti. O'ng qanot. Endi Igor Sergeyevni ko'ryapmiz bu tarafta. Demak, Keldor Shomurodov markazdan joy olgan, almashib harakat qilishyapti. Ana bu yerda Hojakbar Alijonov biroz kutmadi. Abbosbek Fayzullayev esa oxirgacha o'ynab qo'ydi. Qanot yana markaz ishga solinmoqda. Endi ortga Turkmaniston mana shunday uzatmalar orqali o'ynashga harakat qilyapti. Hozir Otabek Shukurov pressingda to'pni olib qo'yishga intilganda, yakunda esa baribir vakillarimizdan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Mana shunday erta pressingga o'tish vaqt kelgan. Buni his qilib turibdi futbolchilarimiz. Shukurov
hücum jamoasiga yordam beryapti. Eldor Shomurodov, Sergeyev hamda Hambosbek Fayzullayevlar bilan birgalikda aynan pressingda ishlayapti. Ha, o'yin mana shunday holatni taqozo etadi. Ya'ni Otabek Shukurov bemalol o'nlik pozitsiyaga borsa bo'ladi hozir. Raqibda asosiy urg'u baribir himoyada. İkinci taymda qarshi hujum ham ko'rmayapmiz. Alijonov Hojaikbar markaz bo'ylab qaytarildi. Igor Sergeyev havodagi kurashda yana Alijonov. Hamrobekov bu safar ham markazga to'pni olib qo'yishga muvaffaq bo'lgandi. Keyinchalik esa o'zi topshirdi Turkmaniston futbolchisiga. Qoyil Rustam Ashurmatov bitta harakat bilan to'xtatdi raqibning hujumini. Otabek Shukurov endi qarshi hujum imkoniyati paydo bo'lyapti vakillarimizda. Otabek biroz uzoqlashtirib yubordi o'zidan to'pni. Temp qo'shildi o'yinga. Turkmaniston oldinga o'tishni boshladi. Mana bunday kombinatsiyalar ishlayapti. Durdiyev yana to'g'ridan-to'g'ri zarba. Melis Durdiyev gol urganda mana shunday nuqtadan yaqin burchakka darvozabonning xatosidan foydalanib ketganda hozir esa uning zarbasi noaniq chiqdi. Yana qanot Shomurodov, Eldor Igor Sergeyev zarba yo'llanyapti noaniq. Rahmat aytdi Igor Sergeyev. Unda birinchi imkoniyat hozir ko'rishimiz mumkin. Eldor playmakerga aylandi u. Vaziyatlar yaratishni, uzatmalar amalga oshirishni allaqachon boshlab yuborgan Igor Sergeyev balkim to'pni o'ziga o'nglab olish kerakdir. Endi maydon ichida u qaroratni, vaziyatni u yaxshiroq biladi bizdan ko'ra. O'tkir Yusupov 72 daqiqa tobora vaqt kamayapti. Biz esa gol urishimiz kerak. Aliqulov. Alijonov. Fayzullayev qanotdan qochyapti. Aynan unga to'p yetkazib berildi. Abbos markazga yurdi. Uzatma amalga oshirib berdi. O'tyapti to'p. Zarba ko'ramizmi? Sayfiyev yo'q. Malda bo'lishga intilgandi Farrux. Yaxshi, Fayzullayev ortga qaytib to'pni olib berdi. Endi Otabek Shukurov. Alijonov, Hamrobekov ortdan o'yinchi kelyapti. Buni aytgan jamoadoshlari tezlik bilan uzatma amalga oshirib berdi. Abbosbek Fayzullayev jarima maydoni ichida zarba yo'lladi. Burchakdan to'p o'yinga kiritiladi. Yaxshi. Abbosning maydonga tushishi va albatta Igor Sergeyevning ham o'yinga qo'shilishi o'z ta'sirini o'tkazyapti. Pozitsion jihatdan ham o'yin o'zgarib ketdi. Qanotdan ko'ra markazga urg'u ko'proq berilyapti jamoa hujumida. Fayzullayev yuqoridan allaqachon burchak zarbalardan gol urish vaqti keldi endi. Buncha imkoniyat, buncha burchak zarbasi bittasi o'xshab qolish kerak endi. Turkmaniston futbolchisi maydonda yotibdi. Hakam qoidabuzarlikni ko'rgani yo'q, yana qayd etgani yo'q, shunchaki o'sha futbolchiga tibbiy yordam chaqirdi hozir. Qullash jarayonida Ashurmatov zarba berib yuborgandi, demak uning yuziga. Omonov edi, Arslan Murod Omonov. Barchamiz uchun, o'zbek futboli uchun tanish bo'lgan o'yinchi. Ko'plab mavsumlar o'tkazgan O'zbekiston chempionatida. Buxoro, Lokomotiv. Ikki bor AGMK xarid qilgan uni. So'nggi jamoasi O'zbekistonda Saudiyona edi. Hozir Ahal sharafini himoya qiladi u.
Turkmaniston milliy terma jamoasida eng ko'p uchrashuv o'tkazgan futbolchi Arslon Murodomonov. Hozir esa navbatdagi o'zgarishlar bo'ladi. Demak, 2 nafar futbolchi yana tayyorgarlik ko'ryapti Turkmaniston safida. Mirat Annayevni ko'rdik 9-chi raqam ostida. Annayev u ham hujumkor yarim himoyachi hisoblanadi. Avvalroq esa bizda o'zgarish. Sherzod Nasrullayev Hojiakbar Alijonovning o'rniga maydonga tushmoqda. Ko'rishimiz mumkinki, darhol chap qanotga yo'l olyapti. Nasrullayev o'zining asl pozitsiyasi nasaf safida shu nuqtada harakat qiladi. Bundan bilib olishimiz mumkinki, Farrux Sayfiyev bu yoqiga o'ng qanotda bahsni davom ettiradi. Nasrullayev tezkor futbolchi. Aynan Oston zaxiraga olingandan keyin o'zi Farrux Sayfiyevda bosim ortib ketdi harakatlar va uning o'rnini benazir to'ldira oladigan o'yinchi Nasrullayev. Endi bu degani Sayfiyev zaxiraga olindi degani emas, biroz bosim kamroq bo'lgan qanotga o'tadi, ya'ni o'ng tarafda ko'proq yordam boryapti mana shu qanotga. Ba'zida Igor Sergeyev, ba'zida Eldor Shomurodov. Chap qanotdan esa butun qanotni egallay oladi Nasrullayev ham Sayfiyev kabi. Otabek Shukurov, Hamrobekov Sherzodga to'pni yetkazib berdi. Yaxshi uzatma. Shukurov o'zi zarba yo'llashga qaror qilganda asl to'g'ri qaror edi. Faqat bu qarorning ijrosi noaniq chiqdi. Mana Nasrullayevdan aniq uzatmani ko'rdik. Himoyachilar to'pni yo'qotishda Eldor Shomurodov. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba va hisob o'zgarmoqda bizning foydamizga. Otabek Shukurov ikkinchi gol. Ajoyib, ajoyib harakatlar Otabek Shukurov. Bu safar ham Eldor Shomurodovdan uzatmani qabul qilib oldi. Uzoq burchakni ko'zladi va darvozani ishg'ol etmoqda. 2-1 comeback. Kutilgan comeback. Kutilayotgan natija. Endi esa raqibdan kutilgan o'zgarishlar. Melis Durdiyev gol muallifi zaxiraga olindi. Shuningdek Ruslan Mingazov jamoa sardori. Bizga hozir buning umuman ahamiyati yo'q, chunki bizda ikkinchi gol kiritildi. Otabek Shukurov uchrashuv qahramoni bo'lyapti. Ayni nuqtada. Shomurodov to'pni egallab oldi, uzatmani amalga oshirdi. Bu yog'ini esa Otabek Shukurovga qo'yib bering, o'zi hal qiladi. Ajoyib zarba. Darvozabonning qo'li yetmaydigan nuqtani ko'zladi. Orada himoyachining oyog'i orasidan to'p o'tib keldi. 2-1. Davom etamiz. Yo'q, yo'q, Melis Durdiyev urmadi, Otabek Shukurov urdi golni. Mana endi to'g'rilanmoqda. Turkmanistonlik hamkasblarimiz yo'l qo'ygan xato. Turkmaniston bu yog'iga hamin qadar oldinga o'tishga harakat qiladi baribir hisobni tiklash uchun va bu degani yana imkoniyatlar tezkor o'yinchilarimizda. Sarkarchka fol uchun biroz avval zaxiradan maydonga
tushgan futbolchi ogohlantirilmoqda. Bu 14-raqamdagi Shanazar Tirkishev. Top olindi. Haqiqatan ham darvozabon to'pni egallab bo'lgandan keyin tashlandi. Darvozabon bilan bir qatorda sal qolsa Husanovga ham jarohat yetkazishi mumkin edi. O'sha oyoqning ort qismiga zarba yo'lladi Tirkishev. Demak, ikkinchi o'zgarish Alibek Abdurrahmonov bo'ldi Turkmanistonda 6-raqamdagi futbolchi. Davom etamiz deyapti. Otabek Shukurov ikkinchi golni ham aynan urdi. Jarima maydoni ichida eng xavfli o'yinchiga aylanyapti. Birinchi bo'limda ham ko'rgandik mana shunday pozitsiyada paydo bo'lganligini. Lekin unda zarba uchun qadar qo'llay imkoniyat hosil qilmagan. Ha, bu taktik o'zgarishdagi holatning natijasi desak ham bo'ladi. Qanotdan urg'uni markazga ko'chirdi Srechko Katanets. Igor Sergeyev hamda Fayzullayevni maydonga tashlash orqali aniqrog'i Noston O'runov hamda Azbek Turg'unboyevni zaxiraga olib, chunki qanotga ko'proq boradigan o'yinchilar edi. Maydonga tushgan ikki futbolchidan farqli ravishda. Bir hujumchi va hujum ortida ikki o'yinchi bu yo'lga sxema. Otabek Nasrullayev, Eldor Shomurodov Sherzodning o'ziga to'pni qaytarib beryapti. Uchta o'zgarish amalga oshirildi bizda, yana ikkita imkoniyat qolyapti. Rustam Ashurmatov, Abduqodir Husanov yana Rustamning o'ziga. 82-daqiqa. 1-2. Mana bu to'liq ustunlikdagi tayin. Birinchi bo'limdan farqli ravishda. Birinchi bo'limda start va yakunda temp tashlab yuborilgan. O'ng qanotdan Turkmanistonning hujumi qoida buzilgan. Mana bu vaziyatda jarima zarbasi beryapti Hiroyuki Kimura. Ajralib turgan o'yinchi Turkmaniston safida shaxsan men uchun Elman Tagayev bo'lyapti 10-raqamdagi yarim himoyachi. Hozir esa Shanazar Tirkishevga nisbatan qoida buzilgandi. Ehtiyot bo'lish kerak, buni futbolchilar yaxshi bilishadi. Standart vaziyatlarda 5 nafar futbolchi jarima maydoni ichiga kirgan Turkmanistondan. Omonov yuqoridan qaytarildi birinchi urinishda. Eldor Shomurodov tayyor turibdi qarshi hujum uchun. Eldor oldinga yuryapti. Abbosbek Fayzullayev o'zini taklif etyapti. Eldor Shomurodov tezlik namoyish etmoqda. Yurdi, zarba yo'lladi. Eldor darvozabon qaytaryapti. Juda xohladi hozir gol urishni. So'nggi zarba ham hattoki aslida yaxshi edi. Darvozabon ham yomon o'ynamadi. Shomurodovda bugun ikkita assist hozircha. Qanotga o'tishi unga bo'shliqlar ham berdi baribir. Mergan Orazov. Uning faoliyatini aytib o'tdim.
futzalchi bo'lgan, o'zi Turkmanistonda futzal anchagina rivojlangan. 2020-yil mamlakatda eng yaxshi futzal murabbiyi deya e'tirof etilgan, hozir esa futbol bo'yicha milliy terma jamoa bosh murabbiyi. Qoida buzarlik Hamrobekovga nisbatan. Elman Tagayev edi. Fol ishlatgan o'yinchi. Nasrullayev. Rustam Ashurmatov juda ko'p ko'ryapmiz undan, mana shunday oldingi chiziqqa uzatmalar. Avval ham shunday edi. Rustam Ashurmatov hujumni qo'llab-quvvatlashda to'p yetkazib berishda yaxshi harakatlari uddalay oladi bu ishni. Yana bir foul. Juda ko'p bo'ladi. Kishan Nazar Kirkishev va holanki unda Sarkarchka bor. O'zi bahsga qo'shilganiga ko'p vaqt ham bo'lgan yo'q. Allaqachon 3-chi foulini ishlatyapti. Tirsak bilan zarba yo'llagan. Agarda birinchi Sarkarchka bo'lmaganda balki bu safar ogohlantirilgan bo'lar. Abduqodir Husanov, Rustam Ashurmatov qanotga, Sherzod Nasrullayev, yana Rustamning o'zi. Bu yoqqa to'p nazoratiga ham e'tibor qaratilyapti. Sayfiyev ko'rganda oldingi chiziqda Fayzullayevni. Eng qizig'i hozir Eldor ham, Igor ham biroz ortda harakat qilishyapti. Fayzullayevni oldinga chiqargan holda mana endi Abbosbek qaytdi ortga. Husniddin Aliqulov, Igor Sergeyev kurash olib borganda ofsaydda ekan. Buni ko'rib olishimiz mumkin. Ha, bir qadam oldinga chiqib ketgan. Mana bu holatda. Yana o'zgarish. Biroz avval ko'rinish berganda aslida Mirat Nannayev, lekin endi bahsga qo'shilmoqda Elman Tagayev o'rniga. Beshinchi o'zgarishni amalga oshirdi Mergan O'razov. Imkoniyatlar qolmadi Turkmanistonda bu yog'iga. Eldor Shomurodov yaxshi 2 nafar futbolchini dog'da qoldirdi. Jarima maydon ichiga yorib kiryapti. Oxirigacha borishga intilgandi, lekin darvozabon to'pni egallab oldi. Hozir rahat xavfli uzatmani amalga oshirib berganda Mirat o'xshamadi uzatmasi. Endi hujum qilish navbati O'zbekistonda. 2 nafar futbolchi qolyapti. Oldingi chiziqda Sergeyev hamda Shomurodov. Bu juda yaxshi holat. Odatda qarshi hujumda o'ynashni reja qilgan davrlarda bir nafar futbolchi qoladi. Har qanday jamoada bizda esa 2 nafar variantlar kengroq bo'lishini ta'minlaydi bu. Suniy qoplamali maydonda o'sha mutaxassislar fikri to'psiz o'ynaydigan jamoa yaxshi harakatlanadi degan qoida bor. Hozir mana bu imkoniyat zarba yo'llandi. Yana Otabek Shukurov hetrikka qarab ketyapmi? Ketyaptimi? Buni balki yakunga qadar bilib olarmiz. Hozir ham aslida yomon o'ylamaganda Eldor Shomurodov 2 nafar raqib bilan kurashdi. Shukurovga xalal berildi birinchi zarba berish imkoniyatida, keyinchalik esa himoyachiga tekkan holda to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Burchak zarbasi 89-daqiqa tugayapti.
jarima maydoni ichida kelishmovchilik tartibga chaqiryapti yaponiyalik hakam. Abosbek Fayzullayev topni jarima maydoniga yetkazib berdi. Husniddin Aliqulov yutib chiqmoqda. Eldor Shomurodov uzatmalar almashib olishdi havoda. Lekin zarba bo'lmadi. Shukurov yaxshi. Aqlli. Aqlli harakatni amalga oshirdi. Uzr so'rab qo'ydi. Hol-ahvol so'rab qo'ydi bu yo'g'iga Motabek Shukurov. Alibek Abdurrahmonovdan raqib o'yinchisidan Shukurov Sergeyev. Markazga qadar keldi Farrux Sayfiyev, oxirgacha ta'qib etishni reja qilgan. Endi Eldor Shomurodov qo'shildi. Pressingga 6 daqiqa vaqt qo'shib berilmoqda. Yaxshi, Abbos to'pni olib qo'ydi. Otabek davom etadi. Yurish. Eldor Shomurodovga ajoyib uzatma. Otabek Shukurov qaytardi qarzini. Eldor Shomurodov gol urmoqda. 1-3. Mana shu tandem bugun bizga 3ta gol olib keldi. Hozir esa shunchaki. Shunchaki ajoyib pas va Eldor Shomurodov gol urmoqda. Muhim gol. Ham Eldor Shomurodov uchun va albatta O'zbekiston terma jamoasi uchun, chunki 6 daqiqa qo'shib berilgan vaqt bu yog'iga anchagina xotirjam, anchagina ishonchli o'tishini ta'minlab bermoqda jamoamiz sardori. Hech qanday ofsayt yo'q. Mana bu pastdan boshlab ko'raylik. Shukurovda 2+1, ya'ni 2 ta gol, 1 ta assist, Eldorda 1 ta gol, 2 assist. Legionerlarimiz. Mana shunday natija ko'rsatishmoqda va bu golda Abbosbek Fayzullayevning ham harakatlarini alohida aytib o'tish kerak. Markazda 2 nafar futbolchini ketma-ket ta'qib qildi, to'pni olib berdi jamoamizga va bu golning boshlanishi edi. Zo'r taym. Birinchi taymni unuttirish kerak degandim. Aynan birinchi 45 daqiqalik yakunida unuttirishyapti. O'zgarish amalga oshirilmoqda. Azizjon G'aniyev Eldor Shomurodovning o'rniga bahsga qo'shiladi. Kutdi Srechko Katanets Eldorning gol urishini. Bu gol amalga oshdi va endi Qodirjon tarzda mana bu hujumchimizni zaxiraga olmoqda. G'aniyev markaziy yarim himoyachi. O'z jamoasi safida G'aniyev ham juda ajoyib o'yinlar namoyish etyapti. Terma jamoadagi raqobatda u ham bor, markaziy yarim himoyachi. Turkmanistonning jarima zarbasi keyinchalik yo'llangan. To'p anchagina noaniq ketdi. Qo'shib berilgan daqiqalarning 4-inchisi davom etyapti. Yusupov qoida buzilgan demak, mana bu holatni ko'rishimiz mumkin. Biroz oldinroqdan to'pni kiritib beradi. Bosqonimiz. Alqulov qaytardi. Shukurov. Nasrullayev yana Otabek Shukurovga to'pni yetkazib bermoqda. G'aniyev maydonga tushgandan keyin endi Otabek Shukurov haqiqatan ham hujum chizig'i vakiliga aylanib qolyapti. Ko'rishimiz mumkin, Azizjon G'aniyev Hamrobekovning yonidan joy olgan.
Turkmaniston vakillari so'nggi daqiqalar oldinga o'tishga intilishadi, tabiiyki. Ammo 3-chi gol ularning ham ruhiyatiga baribir jiddiy ta'sir o'tkazdi. Vashiyev o'ng qanotga Nesa oldingi chiziqqa bo'lgan pas Soyunov tomonidan qaytib kelyapti Shohratning o'ziga. Yon chiziqdan top o'yinga kiritib beriladi. 96-daqiqa. Aytib o'tgandim, birinchi bo'lim davomida ketma-ket 2 bor Jahon chempionati saralashini mehmonda suniy qoplamali maydonda boshlaganmiz. O'sha o'yinlarda mag'lubiyat bo'lganda bugun o'zgartirish kerak deya o'zgartirishmoqda futbolchilar. Ha, oson o'yin bo'lmadi. Ayniqsa Shukurovning birinchi goligacha juda qiyin tarzda davom etayotganda gol nuri bo'lgandan keyin haqiqatan ham o'yin ochildi. Kombinatsiyalar hujumlar o'xshashni boshladi. Va o'ylaymizki, mana shu temp keyingi o'yinlarda ham o'sib boradi. 20 soniya vaqt qolyapti Turkmaniston ixtiyorida. Lekin hujumni vaziyat darajasiga olib chiqish olganicha yo'q hozircha. Bitta zarba ko'rishimiz mumkin, shunday bo'lmoqda ham himoyachilar qaytarishdi. Endi yuqoridan uzatma va hujumda faol. Katta ehtimol bilan mana shu vaziyatdan so'ng uchrashuvni yakunlaydi. Ha, xuddi shunday bo'lmoqda. O'ylaymizki, umid qilamiz, ishonib qolamiz. Shimoliy Amerika qit'asida o'tadigan jahon chempionatiga yo'l aynan mana shu o'yingohdan boshlanmoqda. Mana shu umid bilan, mana shu ishonch bilan terma jamoamiz uchrashuvlarni kuzatishda davom etamiz, ularga ishonch bildirishda davom etamiz. Oldindagi o'yin esa mamlakatimizda Eron terma jamoasiga qarshi bo'lib o'tadi. Guruhning eng muhim bahslaridan biri. Bugun esa mehmonda o'sha qo'rqilgan, xavotir olingan suniy maydonda baribir g'alaba qo'lga kiritildi. Tabriklaymiz yurtimiz futbol muxlislarini, futbolchilarimizni mana shunday ajoyib o'yin, ajoyib taym bilan deylik. Va ayni shu pallada uchrashuvdan tayyorlangan reportajimizga yakun yasaymiz. Bahsni siz bilan birgalikda sharhlovchi Muhammad Yorsaliyev kuzatib bordi. Nasib qilsa navbatdagi efirlar orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.